Yo, hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek Rahmonov kanali. Do'stlar, men bundan oldingi videoyim bordi. To'g'ri, u videoyim hamcha hech qaysilariga yoqmadi. Men shuni yana boshqa video olishga qaror qildim. Do'stlar, men bugungi videoyimda iloji boricha bir kunning ichida kamida 16 ta temir topishim shart va zarur. Mana biza yangi karta ochib, yangi kartaga ham kirib oldik do'stlar. Ozgina zonani o'rganaman, yo'qda lava menimcha, to'g'rimi? Yo'q, lava emas, yo'q, bili. Tushib ketardim hozir. Shunday qilamiz. Tamam, fokus. Nima bo'lmadi bu? Demayli. Hech qilib shunaqa narsa do'stlarim. Men videoni boshlashdan oldin albatta daraxt chopib olaman. Narog'i shu temir topishdan oldin daraxt chopib olaman. Keyinroq bitta daraxt ovqat to'plab olaman. Shu ishlar bilan shug'ullanib, o'sha daraxt ko'chirishga harakat qilaman. Davay bu daraxtni ham olaylikchi. Boshqa daraxt menimcha faqat menga yaqinlash daraxt ekan. Yaxshi, albatta men videoni olaman. U videoga menimcha daraxtdan uy qurish bo'ladi. Yana o'zlaringizning anlaringizni yozib ketinglar, qanaqa video olishni xohlaysizlar. Xohlagan videolaringizni aytib ketaveringlar. Barcha videolarni bajaraman. Yaxshi. Danishda tog' bor, tog'ga qarab yuraveramiz, chunki tog'da ko'p bo'ladi. Hamma ham bilsa kerak menimcha. To'g'ri, ikkita daraxt olib yana yoniga qo'shimcha. Chunki kirayotgan payti juda ham ko'p kerak bo'ladi. Yaxshi. Bo'ldi-da. Nima bo'ldi? Yo'qdan axtaramiz. Shunda yo'q u. Na bir daraxt bor, na bir tosh. Tosh bor. Faqat boshqa narsa yo'q. Bitta verstak, cho'pga solamiz. Qo'rdim. Bekor qildim, do'stlar. Hozir biz birinchi o'rinda kirkaga solamiz. Kirkadan tosh chopamiz, narsa qilamiz. O'zimga yetarlicha tosh to'plaganimdan keyin mana do'stlar, o'zimga kerak narsalarni to'plab oldim. Tosh 4 daraxt to'plab oldim, chunki yoqdan olmasam bo'lmasdi. Ko'mir topa olmadim, o'zi qazganim ko'p ham emas, qo'ygan joyga tegib ko'p ham emas. Men endi barni ko'mir qilishim kerak. Endi taxtali kirka ham kerak bo'lmaydi, o'zi ko'proq. Menga ko'proq nima kerak? Taxta kerak bo'ladi. Menga umuman ko'proq taxta kerak. Chunki daraxt qo'yib bo'ldi. Yaxshi, yana bittaga yetsa bo'ldi, yana bitta yetsa bo'lardi. Bittaga bo'ldi, tamom, shu bilan. Daraxtni olamiz, daraxtni tushmadik. Sandiq sifatida qo'ysa bo'ladimi, bu? Bunga bunday. Yo'q. Shu mayli. Hali ko'mirni qo'yib yurmadik-ku. Yaxshi, shunisi ham. Endi bizga bitta toshli kirka, bitta toshli bolta kerak va yana toshli kirka. Toshli boltani bunday qilamiz. Toshli kirkani esa bunday qilamiz. Bo'ldi. Ikkita fakkeriya solamiz. Yo'q. Qani.
ozcha fakil kerak emas, to'g'ri? To'g'ri. Buni kattaroq joy qilib olmasak bo'lmaydi. Уже kech ham tushib qo'yapti, menimcha. Kech ham tushyapti. Yaxshi. Endi men 32 hamada 16 topishim kerak. Ilerisi 64 tagacha. Men 64 topgan paytim ham bo'lgan. Bu video to'g'risida video olmaganman. Siz 64 topganim. Almas topib, almasni kirka yasab challenge olmayman. Esdan chiqib ketgan. Videoni yoqmayman dedim. Videoga olib ketaverman. Qo'shmayman-da videoni. Wow. 2 minut 12 sekund qolgani yo'q. Qolganini videoga olmayman. Nech tarafim yomon bo'lgani uchun men videoga chiqara olmadim. Juda ham katta afsuslandim. Mayli. Mana zombi klip kelmasa bo'ldi. Biz klipga chiqaram, biz juda yaxshi bo'ladi chunki son klip beriladi, klipning qo'riqlaridan olib o'zimga bitta narsalar qurib olgan bo'lar edi. Böyle taş koyup gideyim. Şurada koyursa nima yana to'g'ri. Sen temir top shunchalik qiyinmi? Qadar topib bo'lmaydimi? Mayli qidiraverichi. Balkim chiqib qo'ydi. Toshlik ketganimiz uchun ozgina qoldi. Aqroq vaqti. 3 ta temir topsam bo'ldi, to'g'ri teklik yesa bo'lardim, temirlik kirka. Do'stlar, obunachilarim. Mana yaxshiroq kontakt qilishga harakat qilyapman, lekin bo'lmayapti. Orada qiyinchiliklar, vaqt bo'lmasligi hammada ham bo'lib turadigan holatlardan biri mendan bor. Aji uch jetdim, dikkat. İltimos. Temirda oltin chiqma faqat. Oltin chiqsa aytib qo'yaman videoni. Yo'q, oltin chiqsa emas, temir chiqsa. Men 32 ta temir 16 ta temir topmagunimcha do'kondan chiqmayman deb gap aytolmayman, chunki do'kon umuman yurishmayapti. La'natlangan nima bilmadim, yer bu. Men ko'rkamcha la'natlangan narsa bo'lmasa kerak yoki bormi? Hozir kommentariyada yozib ketinglar, bor yo'qligini. Mo'la topganlar bo'lsa ham yozib ketaversin. Mana Real Minecraft o'ynamoqchiman, lekin bunday qarasam qotish ko'p bo'lar ekan. Shuning uchun ham o'ynamayapman. O'ynaganligim yo'q. Do'stlar. Ovozim to'g'ri boryaptimi yoki mikrofonda salgina noto'g'riroqmi? Mayli, qazib o'raylik. Yetarmi shunday qilib qazib o'raylik. Tashqariga qarab qazamiz. Yo'q. Peşim şu qolmancha. Menimcha yo'q, da yo'q. Do'konda yo'q. Do'konni o'zim qaziyotgan bo'lsam, do'konda menimcha yo'q. Do'stlar, men o'z temir topdim, temir qaysi oldim. Bir chini axtarib olaylik, chunki
Do'stlar, temir toptirmuş. Atiga urishdami? Yo'q, ko'proq ekan. Da temir bor edi, temir ham bo'ladi. Neyse temir bor edi, temir ham bo'ladi. Yo'q. Uch tugadi. Ne jon qancha qolgan? Da, jon tugadi aytdim-ku. Ovoz eshityapman, eshiklar qaranglar. Qaranglar, shunchalik qo'rqinchli. Tars etib ketadi odam yuragini urib. Bersagim biz olib ketamiz yana rangli. O'g'landan keyin tushsa ham tushmasa ham endi menga farq. Endi menga farqi yo'q. Jinurman shuncha kavlashim kerak. Bichchagina kabel olgandan keyin videoni. Mana do'stlar, qanaqadir bir konga kelib qoldim. Nimaga ketsalar o'tibdi. Давайте fakir qo'yib, давай Qur'on so'z olaman. Ketdi. Qayerda? Qayerda? Size birden yaklaşıyor. O altın. İkimizde altın gerekmez. Biz direktörüne durmaksınız. Yok hali. Canını çıkarasan. Canımını kemaytır taşıyısıları. Çekip taşıyısılar canım niye? Canım yoksa. Ay. Küçükine zombi içenin avazı kovat. Şey yoktan. Da örümcek avazı yoktan ki otken eken. İşte temel böyle. 16'da böldü mü? Kara zombi avazı geliyor oturup böyle. Canını yemiş kardeşe. Diye ilginçler tutuyor. Böyle sinsi tonlayan indi yokta. Da yokta öt olmasa da indi. Da böyle çıkarsa hiç öt olmayacak. Geç olmayacak. Bir de tepemiz açık. Tepemiz açık. Tepe böyle açık. Benim yapacağımız. Ve şöyle açık olursun. Bugün ne kredi bir yerde. Şimdi kumar tepemize. Давай. Здравствуй. Не сразу. Gitti. Давайте. Devam edelim. İki temel. Bitti temel. Hey, qotma, iltimos, pechkalar ko'payib ketdimi yoki? Yo'q.
Kimse temir bo'ladi. 16 ta bo'sh yozgina qoldi. Ozgincha. 16. Do'stlar, mana 17 ta temir yetib oldi biza. Video juda to'xtaman. Hammaga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.